Efir boshlandi. Bugun sizlar bilan boshqacha modda o'ynab ko'rishga harakat qilamiz. Unda sizlar yaxshilab joylashib olgan bo'lsalar, men yuz nima deyiladi? Xullas, men ekran yuzini boshlaverishga qaror qildim. Xo'sh, mana paydo bo'lganimiz mod qo'shishim bilanoq mana bu jonim bittada bittaga pasaydi modim bilan. Noq. Xullas, mana qilichlarimni yangigina qilib qo'shganman. Kechqurungi maxluqlar bilan men urushaman. Qani bo'lmasam kechqurun bo'lishini kutamiz. Sizlar bu joyni ko'rmaslikka harakat qildiraman. Demak, sizlar bu joyni ko'rmaysizlar. Xo'p, mana bunda boshladik. Mana bo'ldi kechqurun. Voy, ana kelishni boshlabdi. Kelgindilar. Qani unda ketdik. Qo'y. Bitta zarbada yoyveraman, yoyaman u. Ana. O, kirib ketgan. Menimcha, seningcha men ko'rmabmanmi hech kimni? Ko'rdim. Seni ham ko'rdim. My God. Ikkinchi qurolimdan tatib ko'rmoqchimisan, a? Voy dod, voy jonim. Men bodring olsam. Bodringvachcha. Bodringvachchani o'ltiraman. Qilinchlarim bilan ikkinchisini sinab ko'rmoqchimanmi? Voy dod, kim uryapti boyatdan beri mani? Ha, skelet qoqishibdi mani. Ey, sen meni o'ladi deb o'yladingmi? Yo'yaman, yo'yaman. Qiliching aptini qara. O'zi menga survival deganda kuchayasan. Bitta ursang men seni bittada yoyib qo'yaman-u. Shunga shunchami? Mani orolmay yo'qolib ketash. Yo'qol, yo'qol, yo'qol yaramaslar. Bu kirmay yo'l. Kelgindimisan? Ha? Kelgindimi? Yo, nima mani urmoqchimiding? Bechoracha yo'li ketdi. Mani bir marta urib. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Yo'qol, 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 yo'qol. Yetilib qolmasam hozir ko'nglimga tushmaydi. Salqinda turibsanmi? Tamam, yetmaz deganmi? Yon, yon, yon. Bo'lsa yaxshi. Qoch, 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 qoch. Hozir o'laman. O'ldimi? O'ldimi? Siz men go'sht olib yemasam. Yoyverishim corporation bo'lib qopti. Jonga tegishdi. Hoziroq men bularni inayni, qani. Inay onaga tiqaman. Kechirasizlar. So'kin voribman. So'kin voribman. Bo'rin barin qilishni sinab ko'rmoqchiman senlarda. Bilan. Yesa bo'lmasa kam olur. Yoyvorishim, qirvorishim qilib qo'yaman hozir. Hammani. Juda zo'ru, zo'ru. Akkalla. Sizlarni yemish uchun men birinchi to'plab olishim kerak. Cho'chqalarni o'ltiraymi? Yo, yo. O'ltiraman barini. Qoram, o'lmas. Yo'qol. Mana, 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 mana. Qo'y yeymiz, qo'y yeymiz. Qo'y yeyishimizga sabab nimaga? Nimaga qo'y yeymiz xom go'shtini? Aytaymi? Chunki men botga o'xshab video chiqargan ekanman. CapCut'dan video yasayotganimda sizlar uchun. Men botga o'xshab va botdan battar tarqaganga o'xshab, man botdan battar bo'lib, man videoni o'chirib yuborgan ekanman, yana ikkinchi marta harakat qilyapman, chunki do'stlar, u yondirganka biz yoqib yuboramiz u pachog'anlarni ikkita ekan yondirganka. U oltin olma, oltin olma yeymiz. Ber mani qurolni ham. Buni ham olamiz. Mana buni ham, mana buni ham, mana buni ham. Buni ham olamiz. Yo'q. Bu shart emas u. Mana bu yondirganka shart. Yeymiz. Kayf. O, детка. Ana. To'ydi qo'nim ham. Yaxshi, sen bor ekansan, sandiqjon, bo'lmasam yo'li ketardim. Yo'q, doim jonlarni ko'pligini. O, sen ham bormiding hali? Menga sherik bo'laman degin. O, sen ham bormisan, mol jonim? Voy, o'zimni gomishvoyim. Qani bu mani gomishim? Ber mani go'shimni, gomishimni. Konga tushish mazza endi bu mod bilan. Tez yana bopli bitta. Voy, o'ji po'ji. Sen endi bitta boplasam yo'qoling. Tfu. Bunga tegmaymiz, bunga. Qani? U. Senlar ham bormi? Sen. Nega mendan qochasan? Pum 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 pam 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 pam. Rika pum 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 pam pam. Rika rika bum bum bam bam. Rika rika. Nimaga hozir mani skinim yo'q? Tushunyapsizlarmi? Chunki men skin qo'ymaganman. Bari nomim bor. Nega qochib ketasan sen mendan? Paqaq. Papaq. Nega mendan qochding? Yaramas. O'lding u. Yana bitta mol. Tfu. Nimala? Bular yo'q, kechqurun yeyishim kerak edi buni. Voy dalda, voy tappa, kechqurun yeyishim kerak edi. Kechqurun yeyishim kerak edi. Yo'qol. Tfu, yo'qol. Jonim ham tugadi. To'g'rimi? Eshik. Seni bir olaydim. Mol. Jonga tegding. Kech bo'lishini kutaman men. Nima? Qatdan kech bo'lib qoldi. Yo, yashil bodring ko'rgandekman. Nima? Qabaq parish boboq. Nima? Ma yutardim bor. To'g'rimi creeper? Ana. Ana chiqib ham oldik. O'zing xohlading. Creeperdan Vaq. Qatdan qishloq bormi yanimda, a? Kim otyapti bu oyatdan beri? Voy. Yaramaysiz. Ey, inang. Ommajon. O'ltirasan hozir mani. Qaramay qolsam yuvosh ekan deb sanlar ham jim turaverar ekansan-da. Qo'l. O'qlarim bormi? Mana kamon tushgan bo'lsa, bularni sehrlab olaman. Qulog'i, qo'ydi qo'ltig'i. San quyog'isan, san qo'ydi qo'ltig'isan, sen yashil bodrinjonisan. Так, qani? Natijaga. Hop. O'zing tirik qolding. Bunaqa bo'ldi. Yarimta jonim qoldi. Suvga sakra. Ish. Vay o'l. Vay o'l g'ijim. G'ijim vachcha. Yaxshi, mani inventarimda narsa saqlaydigan modim ham bor. Toppa. Ke ovqat jonim. Qo'rqoq. Baba. Badaq. Xo'p do'stlar, bugungi videoda sizlar yoqqan degan umiddaman. Sizlar bilan bugun men Player Steve bo'ldim. Hammaga xayr. Obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin. Iltimos, 200 taga yaqinlashaylik. Obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin.